Hammaga salom bolalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi, kayfiyatlar chiki-chikimi? Bilaman, to'g'ri, anchadan beri video olmayapman. Chunki уже aktivim tushib ketib bo'ldi. Уже olishga qiziqmayapman ham. Olgim ham kelmayapti. Mayli, nima qilaman? Qani dальше borib ko'raychi. Bir nima bo'lib qolar domam. Endi 7 подписчик bilan qolib ketyapman-da. Просмотр ko'payyapti, layk ham нормальный. Ну, menga подписка yetishmayapti, подписка bolalar. Подписка bosib qo'yinglar, u qiyin narsa emas. Qattiga bir anavi boshqa narsalarga bosasizlar-yu, bunga ham bosib qo'yinglar. Yaxshi kontent olaman shekil. Yaxshi kontent olaman shekil. И shu aytgan gapim gap. Qani o'ylab turaylik ungacha. Gapim gap. Agar 50 ta подписчик bo'lsa, short stream qilaman. O'zi menga farqi yo'q. 10 ta подписчик bilan qilaverardim. Просто YouTube'da 50 ta bo'lsa, keyin qilsa bo'ladi. Yo bo'lmasam ungacha qilib bo'lmaydi. YouTube'ga kirsanglar, o'zi bilib ko'rgandirsiz, bilsanglar kerak. 50 ta bo'lganda keyin qilsa bo'ladi. 50 ta qilib beringlar, endi ko'ryapsizlar, yoqyapti-da. 300 ta, 400 talab odam ko'ryapti. Layk ham yo'q-da, o'zi layk ham нормальный bo'lsa ham, baribir ham yo'q lekin nimagadir. Laykni ham ko'tarib beringlar. Obunani ham ko'tarib beringlar, obunani. Layk mayli. Menga obuna juda ham zaril, kerak. Tezroq 50 ta bo'lishim kerak man. Yangi yilga bir подарка qilinglar mana shu obunalarni. To'y. Agar mana shu ko'rayotgan 300 ta odamcha obuna bo'lsa-chi, bilasizlarmi? 300 ta bo'lib ketamiz. Voy, qanaqa qilib oldim? Oldim man. I? Eh, ololmayman deb o'yladim. So'tak. Yonga ber. To'xta, chiq, chiq, chiq ichiga. Chiq. Bunga ber. Sen bunga ber. Bunga. Gol. Voy. Ne vaqtli ketmadi? Bir soat oldin. Mana gol. To'xta, to'xta. Gol. Voy, nimaga qo'shib ketdi? Bilasizlarmi? Ani primoy basharaga kelayotgan paytida aylanib tepsachi sekin tepadi o'zi. Juda ham hozir shunaqa bo'ldi. Bir yangi yil ertaga kech payt yangi yil, bir yangi yilga sovg'a qo'yinglar qachon podpiskalarni. Bosay bosyapman-ku, nima bosilmayapti bu? Yangi yilga podpiska sovg'a qo'yinglar. Жалко emasdir endi. Aktivim ko'tarilsa, aktiv o'zi нормальный, ja yomon emas, menga yoqyapti. Odam umuman hech kim ko'rmas edi meni. Lewandowski. Lewandowskiga pas uzoq. Voy, nima pas berdim o'zi? Ichiga chiqa olmasdim-da. Hali gol urganim yo'q. Bunaqa payt gol urib bo'lgan bo'lishi kerak. Sostavini ko'rdinglarmi o'zi? Qitmir sostav edi. Lewandowski ichiga chiq. Mana gol Pirlo. 45-daqiqani o'zida. Sharhlovchi bo'lib ketdi mana. Sharhlovchi bo'lib ketdi. Shu gap bolalar. Agar tezroq qilib bersanglar, bu ishdan yana yondan o'tganda. Tezroq qilib bersanglar, yangi yilga sovg'a qilib, keyin men ham sizlarga sovg'a qilib short stream qilaman. Short stream 5 soat bo'ladi bolalar. 5 soat short stream bo'ladi. Ili u short stream qanaqa? Primoy basharaman, o'yin ham ko'rinadi. Alohida kamera ham olaman. Olganman уже. Basharam ham ko'rinadi, o'ynayotganim ham ko'rinadi. Ham yana bitta narsa, men oddiy o'yinlarni o'ynamayman. Sizga yoqadigan, siz o'sha yerda yozgan o'yinlarni o'ynayman. Voy, so'tak. Voy, qo'tot. Siz o'sha yerda yozgan o'yinlarni o'ynayman. Komment, pament shunaqalar bor-ku. Shunga yozgan o'yinlar, qo'rqinchli deysizlarmi, hard deysizlarmi, hammasini o'ynayman. Ey, so'tak, endi nito chiqyapti. Oyog'imni tepib tashladi-yu endi. Opa. Mana gol! Joao Felix, mana shu bola bor. Bu Joao Felix. Bir marta pak ochganman. Mana shu tushayotgan paytida Portugaliya chiqqan. Ronaldo deb o'ylaganman. Keyin bola Al-Nassr chiqqan. Чистый Ronaldo deb xursand bo'lib turganman. Keyin nap chiqqan, yo nap ana chap chiqqan, chap. Nap chap. Ronaldo chapda o'ynamagan-u, o'ynamaydi-yu. Shu chap deb chap chiqqandan keyin, ha, yo Ronaldo emas deb reaksiyam tushib ketgan. Qarasam, Joao Felix. Bu ham yaxshi o'yinchi lekin. Portugaliyaning yaxshi o'yinchisi bu. Ha, Portugaliyaning yaxshi o'yinchisi bu. Vini, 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 Vini. Vini! Braziliyalik futbolchi, Real Madridda o'ynaydigan 111. CZ, nima deb turardi? Uning esimdan chiqib qoldi. Sizni boshqa, sizni shashda-yu. Levada o'ynaydigan o'yinchi. Telefon qotyapti, bolalar, xafa bo'lmaysizlar. Wi-Fi yonida o'tiribman. Yomg'ir yog'yapti-da, ishlamaydi. Yo'q, kalla urib qo'ymasin. Donnarumma yaxshi. Ichiga deb qolgan yaxshi deb. Jinni sakramadi. Bola, shu gap 50 ta подписка. Shortsdan. Sotak Lewandowski nega yutib olaman? 3 ta gol tiqaman уже. O'yin tugadi. Bola. 50 ta подписка qilib beringlar tezroq. Bo'ldi, уже videoni o'chiraman, chunki keyingi o'yin o'ynagunimgacha video 10 minutdan oshib ketsa qo'ya olmayman, chunki 50 ta подписка yo'q. Hamma narsa 50 ta подписка ga bog'lanadi. Hammaga xayr, bolalar, charchamanglar. Zo'r bo'linglar, sog' bo'linglar. Yangi yil bilan hammanglarni tabriklab qo'yaman oldindan. Yangi yilinglar bilan. Подписка bosish esdan chiqmasin. Hammanglarni yana bir bor 2026-yil kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman.